Voy, men bu yerdaman-ku. Barmoqda nima ayb? Yana ko'zoynak taqmadingizmi? Hozir belimdan bukib qo'ysangiz, yana chiqara olmay, tekislolmay o'tirasiz. Manavi ham urgani urgan. Ko'zi ko'rmi deyman, mo'ljalga ololmaydi. Ay ay. Menmas, anavi anqov mo'ljalga ololmaydi. Aslida avval urib, keyin o'ylaydigan, har qanday muammoga kallam bilan javob beradigan, "Ursang odam bo'ladi" nomli falsafa fanlari doktori. Avval urib, keyin o'ylaydigan buyuk bolg'a bo'laman. Замолчите. Senlardan ko'ra men aqlliroqman. "Shoshgan qiz erga yolchimas" degan maqol muallifi, sabr bo'yicha fan doktori, akademik. Arra bo'laman. Yog'ochni shivirlab kesish bo'yicha asabingni ekzamendan o'tkazaman. Voy, bunisi endi kim? Kim bo'ldi bu? Hammang meni oldimda dam olasanlar. Men bor ekanman, senlarga ish yo'q. Zamon men bilan yuradi. Temirni bukaman, kesaman, xohlasam temirdan platin deb yozaman. Quruvchilarning orzusi, kvartiraga pul to'lab yillab kutib yurganlarning dardiga malhamman. Men bilan uylaringiz bir oyda bitadi. Sizlar bilmaydigan hunarlarim ko'p. Qolganini platin sahifamga obuna bo'lsangiz, qulog'ingizga aytaman. Platin davriga xush kelibsiz.